O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi direktori boshchiligidagi ishchi guruh Qoraqalpog'istonda yoshlar bilan uchrashib, ularning muammolarini o'rganmoqda. Aniqlanayotgan muammo va kamchiliklarni joyida hal etish choralari ko'rilyapti. Yoshlarimizning sog'lom va barkamol voyaga yetishi, ayniqsa ma'naviy kamolati yo'lida so'nggi yillarda munosib zamin yaratildi. Qoraqalpog'iston Respublikasining janubiy hududida joylashgan Amudaryo tumanidagi 55-chi sonli maktabda O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi direktori Alisher Sadullayev yoshlar bilan uchrashdi. Ushbu uchrashuv yigit va qizlarning samimiy muloqotiga, dildan suhbatiga aylandi deyish mumkin. Ularning orzulari, intilishlari va qanday g'oya va tashabbuslari borligi alohida qobiliyati bilan qiziqdi. Shuningdek, Alisher Sadullayev o'zining maktabdagi o'quvchilik davrini eslab, yutuqlarga erishish uchun bugundan harakat qilish zarur ekanligini ta'kidladi. Bu esa hayotni endi o'rganayotgan maktab o'quvchilari uchun haqiqiy motivatsiya bo'ldi. Bugun yoshlar orasida o'z ishini tashkil etgan va ishchi o'rinlarni yaratayotgan yoshlar ham ko'p. Xususan, Amudaryolik Mahmud Norboyev ana shunday yoshlardan biri. U o'z uyi yonida ishxona tashkil etgan va bugungi kunda pomidor hamda bodring ko'chatlarini yetishtiryapti. Shuningdek, u qishloq xo'jaligida muhim bo'lgan biogumus yetishtirishni ham yo'lga qo'ygan. Alisher Sadullayev yosh tadbirkorning ishini yanada kengaytirish bo'yicha o'z takliflarini berdi. O'qitishni o'rgatilgan qanaqadir elektron platformami, bir qo'llanmami yo'qmi? Bolalar keladi-ku. Bularni brendlar ostida shunday kirsa, o'sha botdan registratsiyadan o'tsa, sohali yo'nalishda kelib chiqadi. Nima qanaqa o'qish kerak, qancha ishlash kerak? Shu yerning o'zida tumandagi ishsiz yoshlar ham Mahmud Norboyevning ishlari bilan yaqindan tanishdi va mahorat darslari tashkil etildi. Ishni qanday tashkil etish kerak? Ishxonadan qancha daromad olish mumkin? Bu kabi savollarga ishsiz yoshlar javob olish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Bizlarga yer berilyapti, ya'ni kasb-hunarga o'qiyapmiz. Yer berilib, shu yerdan xudo xolasa meni Mahmud akadan qanday yegishdi? Qanday mahsulotlarda yegishdi o'rganyapmiz. Ishchi guruh tumanda o'tgan yildan qurilishi boshlangan yoshlar mehnat guzari bilan yaqindan tanishdi. Mazkur mehnat guzari may oyidan o'z faoliyatini boshladi va bu yerda 25 nafar tuman yoshlarining ish bilan bandligi ta'minlandi. Shu kuni Amudaryolik yoshlar uchun yoshlar forumi ham tashkil etildi. Xususan, chekka qishloq yoshlari ishtirokida qator sport musobaqalari o'tkazildi. 5 ta qishloq qizlardan tashkil etilgan jamoalar o'rtasida bo'lib o'tgan futbol musobaqalari qizg'in bellashuvlarga boy bo'ldi. Ko'cha sporti mashg'ulotlari uchun yaratilgan sharoitlar esa albatta qishloq yoshlari uchun imkoniyat bo'ldi deya e'tirof etish mumkin. Suzish sportiga qaratilayotgan e'tibor ham tashkil etilgan musobaqada yaqqol ko'zga tashlanadi. G'oliblar tashkilotchilar tomonidan taqdirlanishdi. Bo'sh ish o'rinlari yarmarkasida esa yana bir bor yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarni ish bilan ta'minlash masalasiga e'tibor qaratildi. Shundan so'ng tuman yoshlari uchun konsert dasturi taqdim etildi. Keyingi manzil Beruniy tumani markazidan 35-40 chaqirim uzoqlikda joylashgan Beruniy ovul fuqarolar yig'inidagi Kangshartal qishlog'idagi 450 o'quvchi bilim olayotgan 22-chi maktab bo'ldi. Tuman hokimi senatorlar ishtirokida yoshlar bilan uchrashuv tashkil etildi. Bugun yoshlarga qanday imtiyozli kreditlar ajratilyapti? Ekin yer maydonlarini olish uchun nimalar qilish zarur? Subsidiyalar qanday vaziyatda berilishi mumkin? Shu kabi tuman yoshlarini qiziqtirgan savollarga javoblar berildi. Tadbirkorlikka qiziquvchan yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar, tumandagi yangi ish o'rinlari, yoshlar 1+1 dasturining ahamiyati, biznes g'oyani amalga oshirish bo'yicha keng tushunchalar berildi. Ochiq muloqot ruhida kechgan uchrashuvda yoshlar o'zlarini qiziqtirgan masalalar, muammolar yuzasidan rahbarlarga murojaat qilishdi. Shuningdek, uchrashuv davomida o'zlarining bir nechta takliflari bilan qatnashgan yoshlar bilan kelajakda tez-tez uchrashib turishga kelishib olindi. Bu yerda o'quvchi yoshlar topishi mumkin bo'lmagan badiiy asarlar kutubxonaga sovg'a etildi. Chekka hudud yoshlarining sport bilan shug'ullanish imkoniyatlari qanday? Ishchi guruh bu borada yaratilgan sharoitlar bilan ham qiziqdi va sport anjomlarini maktab o'quvchilariga sovg'a tariqasida topshirdi. Maktab o'quvchilari hayotida unutilmas voqealardan yana biri bu yerda ular O'zbekiston yoshlar agentligi direktori bilan birga sport mashg'ulotlarini o'tkazish imkoniyatiga ham ega bo'ldilar.
Shundan so'ng Beruniy tumanidagi yangi barpo etilgan madaniyat saroyi keyingi manzil bo'ldi. Yangi binodagi yangi imkoniyatlar haqida ma'lumotlar berildi. Tuman hokimligida yoshlar va ayollar daftarlari bo'yicha tashkil etilgan markaz. Unda ishsiz yoshlar bilan ishlash tizimi, muammolarni o'rganish bilan birga hal etish choralari haqida suhbatlar bo'lib o'tdi. Har bir ishsiz yosh bilan ishlash, ularni yoshlar daftardan chiqarishning muhim yo'nalishlari xususida fikr mulohazalar bildirildi. Yechimlar har tomonlama o'rganildi. Ishchi guruhining oldiga qo'ygan asosiy vazifasi ham aslida shu. Yoshlarning muammolarini hal etish, ularga imkoniyatlar yaratish. Ishchi guruhining Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab o'rganishlar davom etmoqda.